Булочка ni shunaqa chiroyli tugilish usulini retsepti bilan birga tayyorlanishini ko'rsatib o'taman. Ishimizni avval опара tayyorlashdan boshlab olamiz. Iliqdan sal issiqroq sutga shakar, дрожжи solib aralashtiramiz va 10 daqiqada oshirib olamiz. Oshib chiqqandan so'ng tuz, shakar, tuxumini solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Ustidan un solib, o'rtacha qattiqlikda xamir qoramiz. Xamirimiz mana shunaqa sal qo'lga yopishqoqroq bo'ladi. Ana endi xamirimiz ustidan o'simlik yog'i solib, yaxshilab mushlab, yog'ni ham yedirib olamiz va ustini yopib oshirishga qo'yamiz. Mana xamirimiz oshib chiqdi. Agar дрожжи свежий bo'lsa, yaxshi дрожжи ishlatsanglar, shunaqa bir pasda oshib chiqadi. Endi xamirimizni 18 ta bir xil bo'laklarga bo'lib chiqamiz va dumaloq shaklda yoyib, videoda ko'rsatilgandek tarzda katta, kichkina, kichkina bo'laklarga bo'lib chiqamiz va ularni ustma-ust taxlab, cho'p yordamida ustidan bosib olamiz va videoda ko'rsatilgandek qilib shakl berib olamiz. Mana o'sha hammaga qiziq bo'lgan tugilish usuli. Juda ham chiroyli, ham tez va oson. Булочка larni ustini tuxum bilan surib, ustidan присыпка sepib oldik va 20 daqiqa qizimagan duxovkaga solib oshirib olamiz. Keyin esa qizib turgan duxovkada shunaqa chiroyli rangga kirguncha pishirib olamiz. Siz ham albatta tayyorlab ko'ring. Osh bo'lsin.